Nega bezrayapsan? U menga yoqib qoldi. Bu yerdagi eng chiroylisi sensan. Yo Xudo, o'zingni bossangchi. Erkak kishi senga sevgi izhor qilyapti. Bu yangi a'zoyimiz. O'zingni tanishtir. Balki biz uchun qiz olib kelishgandir, a? Xursand bo'lishimiz uchundir. Yosh bola, jim bo'l. Bu yerga nega kelding? Kuchli bo'lish uchun keldim. Asabimga tegyapti. Ahvoling yaxshimi? Nima, uyalib ketdingmi? Namuncha bunday yomon qaraysan? Nima, urushmoqchimisan? Urushamizmi? Xavotir olmang. Yo Xudo, la'nati. Bema'nilikni bas qil. O'zingga kelsangchi. Nega kelding o'zi? Juda ham charchab qolma. Qanchalik mashq qilsang ham ular sendan kuchliroq bo'laveradi. Buning uchun nima qilishim kerak? Nozik joylarga.